Shohlarday yashasa hokimlar, erkakday ishlasa xotinlar, erkaklar ishlamay yotinglar, oh shunday yashasak maylimi? Telbani qo'llasa danatlar, erkagu pul uchun jalablar, ko'paydi shundayin odatlar, musulmon atasak maylimi? Ayollar ko'ksini yarmisi ochiq, bo'yangan, qosh tergan sochlari sochiq, achchig'i keladi desangiz qanjiq, qizg'onmay yashasak maylimi? Chet elda ishlatib ayolin, erkaklar bolasini boqyapti. Rashk qilmay alfonslik xayoli yoqyapti, sizga shu yoqyapti. Yoshlarga kitobdan gapirmang, insofga, odobga chaqirmang, PUBG'ga xayoli eh attang, benamoz yashasak maylimi? Kalima bilmaydi ko'p mo'min. O'zicha da'vosi pok ko'nglim, zinokor, qimorvoz, mast mo'min, kofirdek yashasak maylimi? Aroq ichib cho'chqani harom der. Yetimni rizqini hamon yer, uzun kiyib erkaklar ayol er, tavba shunday yashasak maylimi? She'r muallifi.